assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari tinglovchilari hamda yangi kirib kelgan mehmonlari yana sizlar bilan doktor ishchanov bugungi xalqni savodxonligini oshirish maqsadida tayyorlangan mavzu ko'pchilikka ekrandagi suratni ko'rib ya'ni ekrandagi mulyajni ko'rib tanish holat bo'lgan bo'lsa hech gapemas albatta tushuntirib o'taman bu, bu qanday kasallik ekanligini xalqni orasida ayolmi erkakmi tanlab o'tirmaydigan bu kasallik bavosil nomi bilan ko'pchilik orasida yoki bo'lmasam gemoroy deb nom qozongan kasallik haqida albatta mana bu o'zim tayyorlagan mulyaj bu ikkala dumba hamda o'rtasidagi muammoni ko'rib turibsiz qizil va ko'k rangda ajratib qo'yibman o'rtada orqa teshik chiqaruv a'zosini mana shu tashqi ko'rinishi ana endi bu narsani nega o'zim sizlarga yasab ko'rsatib mana shu qo'lbola tarzda taqdim qilishimdan maqsad ko'pchilik mana shunday shifokorlar yoki doktor blogerlar orasida so'zlar tanqidlar yuradi mani chiqqan materialimni ko'pya qilib chiqaribdi deb bir narsani aytib o'tishim kerakki mani kanalimda hech bir ma'lumot yoki video loyihalar hech kimni kanalidan ko'pya qilinmagan albatta o'zim xalq uchun oddiy soddalashtirilgan tilda tayyorlab tushuntirib beraman yana bir narsani bilib qo'yish kerakki boshqa tanqidchi doktorlar nom qozongan bo'lsada ular ham doktor bizga o'xshagan ular ham oldindan yozib qoldirilgan kitoblarni o'qiydi ular ham yangi chiqib turgan ma'lumotlarni o'qiydi hech biri o'zi yangi informatsiyani tug'maydi yoki o'ylab topmaydi shunday ekan biz ham kitobdan olib yangi chiqqan ilmiy il izlanishlar natijalarini xalqqa soddalashtirilgan shaklda maqsadimiz shunday tushuntirib berish xalqni tibbiy bilimi past deydiganlar diqqatiga xalq bu shifokor emas xalqni orasida shifokor o'z xalqiga avval yaxshilab bilimni berishi kerak keyin xalqni tibbiy savodxonligi haqida xulosa chiqarish kerak xalqqa hech narsani o'rgatmasdan ularni ayblash ulardan tibbiy savodxonlik talab qilish bu nodonlik agar xalq o'zi shifokorlik qiladigan bo'lsa o'zi kasalligini o'qib o'rganadigan bo'lsa unda xalqqa shifokorni keragi yo'q demak ushbu video roligimizda sizga геморрой haqida tushuncha va gemorroy turlari gemorroy belgilari gemorroyni tekshiruv usuli hamda sabablari bundan tashqari albatta gemorroyga qanday davo choralari qo'llanishi haqida so'z yuritamiz mana bu ekranda ko'rib turganingiz odamni qorin bo'shlig'ida ichaklarini qanday joylashish mulyaji oq ok rangdagi mujassam bo'lgan bu ichaklar ingichka ichaklar balamtir mana qoramtir rangda ajralib turgan bu yo'g'on ichak hamda oxirida to'g'ri ichak ana endi biz gemorroy to'g'ri ichak pastki qismlari va orqa chiqaruv teshigi atrofidagi vena qon tomirlarining kengayib shish bilan namoyon bo'luvchi kasallik haqida so'z yuritamiz tibbiyotda gemoroyni ikkita turi bor asosan ichki hamda tashqi gemoroy orqa teshik sohasidan ko'rinib turadigani bu tashqi gemoroy orqa teshik sohasida ko'rinmasdan ichkarida to'g'ri ichakni ichki bo'shlig'ida joylashsa bu ichki gemoroy har birini ko'rinishi ya'ni kasallikni belgilari o'ziga xos gemorroyni ichki va tashqi belgilari haqida aytib o'taman oldin ichki gemorroyni aytib o'tadigan bo'lsam ichki gemorroy deyarli boshlanishida hech qanday alomatlari sezilmaydi asta sekinlik bilan bemorda vaqt o'tishi sari mana shu ichkarida joylashgan gemorrоy hajm jihatdan kattalashsa kuchangan chog'da yoki bo'lmasam axlat chiqaruv vaqtida axlatga qon aralashib chiqishi mumkin yoki ichkaridan qandaydir noxushlik og'riqlarni sezishingiz mumkin asosan axlat qon bilan aralashib chiqadigan bo'lsa ichki gemorroyda axlatdagi qonni ko'rinishi yorqin yangi chiqqan qonga o'xshab chiqadi chunki mana shu chiqaruv teshigiga yaqin bo'lgan joyda joylashadida bular qon o'zini tarkibini o'zgartirmasdan ya'ni yorqin rangda chiqishi mumkin agarda axlatda qon qoramtir rangda aralashib chiqadigan bo'lsa bu degani ichakdan to'g'ri ichakdan yuqoriroqdagi oshqozon yarasi yoki ya bo'lmasam o'n ikki barmoq ichak yarasidan chiqqan qon deb shubhalanadi agarda ichki gemoroy bo'ladigan bo'lsa bunga taalluqli bo'lgan qon axlatda yorqin ko'rinishda bo'ladi ichki gemoroydan chiqib turgan qonni ko'pchilik odam sezmasa vaqt o'tishi bilan qon analizini boshqa muammolar bilan topshiradi lekin qon past chiqadi davolanadi yana past chiqadi chunki ichkaridan axlat bilan aralashib qon ketib yotibdi asosiy qonni ketish manbasi shu ichki gemorroy bo'lib tasdiqlanadi tashqi gemorroy esa mana bu tashqi chiqaruv teshigi atrofida o'ziga xos teri bilan o'ralib olgan hosila shaklda yoki bo'lmasam shish shaklda ko'rinib turadi o'ziga xos teriga o'ralib oladi bundan tashqari tashqi ta'sir ishtoningizga tegishi yurganingizda yoki yugurganingizda qichishi mumkin achishi mumkin bundan tashqari mana shu joyi zararlansa undan qon ham oqishi mumkin ana endi pichishni og'riqni yoki nimadir noqulaylikni bemor sezdi shifokorga borish kerak tashxis qo'yish kerak tashxis qo'yish uchun qanday ko'rik kerak asosan tashqi gemorroyga tashxis qo'yish uchun birinchi navbatda bemorni shikoyati ikkinchi navbatda tashqi chiqaruv teshik sohasini ko'rish mana shuni o'zi tashxis qo'yishga yetarli chunki albatta mana ko'rib turibsiz tashqi gemoroy tashqi chiqaruv teshigidan yaqqol ko'zga tashlanib turadi ichki gemoroyni tekshirish uchun esa maxsus kolonoskop yordamida tekshiruv o'tkaziladi kolonoskop bilan tekshirilganda ichki gemoroy ichkarida qanday hajmda qaysi joyida joylashganini bilib olish mumkin hozir sizga ko'rsataman qanday qilib tekshirilishini ichki gemoroyni tashxis qo'yish uchun maxsus kolonoskopnai orqa teshikka kiritiladi kompyuter ekranida ko'rib turganingiz hozircha orqa teshikdagi tashqi gemoroy shakli ana yani endi ichki gemoroyga tashxis qo'yish uchun kalonoskopna ichkariga kiritiladi ana yani, qizil shakldagi ko'rib turgan to'g'ri ichak bo'shligidagi o'simta bu ichki gemorroy yaxshilab yaqiniga borib ichki gemorroyni razmerlari aniqlanadi uni ko'rinishi aniqlanadi joylashuvi hamda sonlari aniqlanadi undan keyin ichki gemorroyni davo taqdiri hal bo'ladi kasallikka chalingan yoki bo'lmasam kasallikka chalinmagan odamlarda savol tug'iladi kasallik sababi nimada nega bu qiz oyda yurgandi yoki bo'lmasam yigit tuppa tuzuk edi nega aynan shu bolada uchradi bu kasallik gemorroyga demak gemorroyni quyidagi sabablari bor gemorroy keltirib chiqaruvchi sabablar hamda omillar birinchidan bu doimiy o'tirib ishlash turmush tarzi taksist bo'ladimi shofyor bo'ladimi yoki bo'lmasam internetda o'tirib ishlaydimi uyda o'tirib ishlaydimi yoki kompyuter yonida ishxonada bankda doim o'tirib ishlashga to'g'ri keladi masalan bundan tashqari mushaklarni haddan tashqari mana shu joydagi zo'riqish natijasida qon aylanish buziladi bunga sabab bo'ladi og'ir yuk ko'taradigan ishda ishlaydigan og'ir jismoniy mehnat qiladigan odamlar yoki bo'lmasam og'ir atletika sport bilan shug'ullanadigan sportsmenlar ana shularda ham gemorroy yuzaga chiqaishi mumkin bundan tashqari to'g'ri boshqa kasalliklari bilan kasallansa va mana shu kasalliklar vaqtida davolanmasa gemorroyga olib kelishi ham mumkin tez tez ich qotishi doim ich qotib yurish mana shu joydagi terini doim timdalab o'tib zararlash natijasida ana shu joyda qon aylanishi buzib natijada gemorroy kelib chiqadi o'smalar yoki jigarni o'zida o'smalar bo'lsa ham gemorroy kelib chiqishiga sabab bo'ladi infeksiya tushgan bo'lsa infeksion kasalliklarni vaqtida davolamasa yoki bo'lmasam chekadi ichadi qolaversa terlab ish qiladida mana shu har kuni трусиsini ichki kiyimini almashtirishga vaqti bo'lmaydi bundan tashqari ish turmush tarzi sharoit yo'q bo'lib yoki bo'lmasam vaqt yo'q bo'lib axlat chiqarish uchun hojatxonaga boradida axlatini chiqarib qaytadi faqat qog'ozga artib qaytadi yuvmaydi natijada ana shu joyda axlatni yuqi qolib ketadida infeksiya rivojlanib mana shu joyni zararlaydi bundan tashqari shu joyda haddan tashqari o'rmonzor bo'lib yotgan bo'lsa tuklarini tozalashga vaqti bo'lmaydi erinadi yoki bo'lmasam sharoiti yo'q ana shu odamlar ham gemorroyga chalinishi mumkin asosan ayol kishilarda gemoroy kelib chiqishiga sabab bo'ladi bular tug'ruq paytidagi kuchanishlar yoki bo'lmasam homiladorlik paytida yaxshi deyarli kerak bo'lgan parvarishlarni qilmaydi bilmasligidan yoki tushunmasligidan mana shu joyini homiladorlar parvarish qila olmasligi natijasida tug'ruq payti gemoroy chiqib qoladi ko'pgina asalxoniylar shu joy bilan shug'ullanishni yaxshi ko'radi mana shu joyga nimadir kirib chiqishiga o'rganib qolgan bo'ladida ana shu kirib chiqadigan narsa ham ayollarda gemoroy yuzaga kelishiga sabab bo'ladi sizlarga gemorroyni qanday joylashishini ko'rsatib o'tmoqchiman avvalambor to'g'ri ichakni o'zini olib sizga ko'rsataman buning uchun biz dumbani olib turamiz mana bu тak dumba olindi orqa to'g'ri ichakni sug'urib olamiz mana faqat bizga orqa teshikda de bo'ladigan muammo shuning uchun qolgan joyi kerak emas e... to'g'ri mana bu ko'rib turganingiz to'g'ri ichak bu axlatni o'zida saqlab turadigan a'zo mana bu tashqi chiqaruv teshigi yanada yaqinroq boramiz mana endi mana ko'k hamda qizil rangdagi gemorroy tashqi gemorroy chiqib turishini ko'rib turibsiz nega buni ko'p nega buni qizil qilib qo'yibman sizlarga aytib o'tganimdek tashqi hamda ichki gemorroy bor to'g'rimi mana endi to'g'ri orqa to'g'ri ichakni ichiga borish uchun uni qoq o'rtasidan olamiz endi qoq o'rtasidan ochib ko'radigan bo'lsa mana bu to'g'ri ichak içek, to'g'ri ichakni orqa teshuv chiqaruv sohasiga yaqin bo'lgan joyi mana bu ko'rib turganingiz ichki gemorroy mana ichemoi joylashgan ana endi o'zini mana shu to'g'ri ichakni qon bilan ta'minlaydigan arteriya qon tomirlari bor vena tomirlari bor demak vena qon tomirlari bu kislorodsiz qonni tashuvchi qon tomiri ana endi shu vena qon tomiri mana ko'k bo'lib keldida нормальный edi lekin mana bu joyda boyagi aytgan sabablarga ko'ra qon qolib ketdi dumlanib qoldi bir joyda aylanmasdan shu joyda saqlanib qoldi xuddi varikozga o'xshab shu qon tomir ham xaltacha hosil qiladi ana mana shu tashqarida bo'lsa tashqi gemoroy agar ichkaridagi gemoroy ichkaridagi gemoroy hosil bo'lib tashqi teshikdan tashqariga chiqib qolsa uni rangi til bo'ladi mana shuning uchun ham rangda qizg'imtilrang gemoroy haqida yuqoridagi ma'lumotlar sizni tibbiy savodxonligingizni oshirdi deb o'ylayman ana endi gemoroyning davosiga keldik gemoroyning davosi ikki xil konservativ ya'ni dori darmon bilan fizioterapiya vannochkalari bilan yoki xirurgik konservativ davosidan ya'ni dori darmondan maqsad mana shu joydagi qon aylanishni yaxshilash yallig'lanishga qarshi mana shu jarayonni bartaraf qilish va og'riqni qoldirish dori preparatlari bilan aslida gemorroyni butunlay tuzatib bo'lmaydi preparatlar yordamida faqatgina o'tkir va surunkali gemorroy simptomlari ya'ni belgilarini yengillashtirish mumkin kasallik asoratlarini oldini olish mumkin operatsiyaga tayyorlash va operatsiyadan keyin foydalanish mumkin asosiy davosi usuli faqat va faqat jarrohlik amaliyoti hisoblanadi agarda sizda bir santimetrdan katta bo'ldimi o'ylanib o'tirmasdan uni operatsiya qilib olib tashlatishingiz kerak lekin aziz tinglovchilar shunday ekan ko'pchiligingiz musofirda bo'lishingiz mumkin chet elda operatsiya qilish qimmat turadi cho'ntagingiz ko'tarmayotgan bo'lishi mumkin ana shunday vaziyatlarga mandan doktor ishchanovdan sizlarga yordam tariqasida ya'ni gemoroy holatini yaxshilashga sizni vaqtinchalik bo'lsada mana shu kasallikdan chekayotgan azobingizni yengillashtirishga quyidagi retseptlarni sizga tavsiya qilaman ana endi aziz bemor ekranda ko'rib turgan retsept ilovasi bu mana shu butun jahon sog'liqni saqlash tizimida haqiqatdan kitobga isbotdan o'tib tashqi hamda ichki gemorroyni holatini yaxshilashga qo'llaniladigan dorilar ro'yxati shunday ekan gemorroy holatingizni yaxshilashga ekranda ko'rib turgan dorilarni agarda siz musofirda bo'lsangiz yoki qaysidir qishloqda bo'ladigan bo'lsangiz bemalol -al olib qo'llasangiz bo'ladi ana endi ekranda ko'rib turgan dorilaringizga birma bir ozgina ta'rif berib o'taman tushuncha berib sizlarga ko'k rangda berilgan yozuvda bu dorilarning nomi qora rangda o'ng tarafda ularni qo'llash qoidasi birinchida yozilgan hammaga tanish bo'lgan furatilin tabletkasi bilan eng avvalo kuniga ikki mahal orqa teshikni dezinfeksiya qilish uchun ya'ni antiseptika maqsadida uni tozalash uchun yeringni oldini infeksiyalarni oldini olish uchun har kuni ikki mahal svechalarni qo'yishdan oldin oбязательно qilinishi muhim bo'lgan chora tadbir besh litr iliq suvga uchta tabletka furatilinni mayda qilib ezib aralashtiring keyin kuniga ikki mahal mana shu tayyor aralashmani suv iliq suv tanangizga yoqadigan shaklda tog'orada yigirma daqiqa kamida vannochka qilib dumba sohangizni botirib o'tirishingiz kerak bu ish bir oy davomida o'n kunida qilinadi keyin ikkinchi oyda yana o'n kun qilinadi demak birinchi usulda vannichkani qildingiz ikkinchi qiladigan ishingiz relief ultra bu ham svecha shaklda bular ham kitobga kiritilgan dori ertalab va kechki payt xuddi o'sha vannichkani qilib bo'lganingizdan keyin orqa teshikka bir dona tiqib qo'yasiz bir oyni ichida o'nta mumkin ikkinchi oy yana o'nta tushundingiza ana endi ana endi yuqoridagi svecha ertalab va kechki payt qo'yilsa uchinchi raqamdagi mas shaklda gipotrombin g bu tushlik vaqti ayni muddao qo'llashga demak kuniga bir mahal tushlik payti orqa teshikka suring surishdan oldin qandaydir namlovchi vлажный salfetka bilan orqa teshikni tozalang keyin mana shu mazni yaxshilab yupqa qilib surib ustidan o'ttiz daqiqa davomida selofanni qo'yib qo'ying selofanni qo'yib ishtonni kiyib bemalol yuraverasiz bu ishni bir oyni ichida o'n kun qilasiz keyin ikkinchi oy yana o'n kun qilasiz ana endi to'rtinchi raqamdagi tabletka bu tabletka qon tomir devorlarini mustahkamlash uchun yo'qolgan gemoroylarni o'rniga yana gemoroy chiqmasligi uchun yoki kichik gemoroylarni katta bo'lib kelmasligi uchun dorisini olib agar siz chet elda bo'lsangiz ham shu nomda o'zbekistonda bo'lsa ham shu nomda endi bu dorini boshlang'ich to'rt kun davomida kuniga ikki mahal bir donadan ovqat payti ichasiz keyin beshinchi kundan boshlab kuniga bir mahal bir donadan ovqat payti ichasiz bir oyni ichida o'n beshta tabletka mumkin ikki oy davomida qabul qilishga ikkinchi oy yana o'n beshta tabletka ichasiz agarda bu to'rtinchi raqamdagi tabletkani topolmay qolsangiz o'rniga o'rindosh maqsadida askarbin kislotasini tabletkasini iste'mol qilsangiz bo'ladi xuddi shu shaklda aytilgan dozalarda qabul qilasiz ana endi moddalar almashuvini yaxshilash uchun qon tomir devorlarini yaxshilash uchun sizda ketib turgan yashirin qonni o'rnini to'ldirish uchun gemoglobinni ko'tarish uchun siz beshinchi raqamda ukol shaklida siyan bu vitamin b o'n ikki demak nol besh milligramligidan olasiz endi bundan 0.5 ml, ya'ni 1 ml ning yarmini bir shpritsga so'rdirib ustidan yana shu shpritsga vitamin C 2 ml dozada so'rdirasiz ikkalasi aralashgan holda kuniga bir mahal dumba mushagiga ukol qilasiz demak bu ukol qilish muddatingiz bir oyni ichida o'n kun davomida ukol qilasiz endi keyingi oyga o'tganingizdan keyin yana o'n kun davomida dumba mushagiga xuddi shu shaklda ukol shaklida olasiz ana hurmatli bemorlar hurmatli tinglovchilar mana bu mani qo'limdan kelgan sizlarga boricha yordamim bularni barchasi tibbiyotdan isbotdan o'tgan boshqa reklamadagi dorilarga qaraganda mutlaqo ularga nisbatan bezarar hisoblanadigan hamda cho'ntak cho'ntakbap samarali hisoblanadigan dori darmon choralarini man sizlarga yozib qo'llashingizga tavsiya qildim xudo xohlasa bu dorilar kimgadir ancha foyda beradi oltmish yetmish foiz hollarda gemorroyni boshlang'ich shakllarini butunlay tuzatib yuborgan hollar ham bo'lgan aynan mana shu retseptni qo'llash davomida gemorroy boshqatdan chiqmagan bemorlar bo'lgan lekin har doimgidek aytaman gemoroy kasalligini bir santimetrdan katta bo'ldimi ilojini topib uni oldirib tashlating undan keyin yuqorida aytib o'tgan gemoroyga olib keluvchi barcha omillarni yo'qoting bu kasallikni yelkamni chuquri ko'rsin deb qayta boshingizga kelishiga yo'l qo'ymang bu besh kunlik dunyoda barchangiz salomat bo'ling sizlar bilan doktor ischanov